Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun asosan eshitishni protezlashdagi boshlang'ich holat degan holatni tushuntirib o'tmoqchimiz. Xo'p, bizda ushbu quloq ichidagi silikonoviy vkladishlar bilan individualniy vkladishlarni farqini tushuntirib beramiz. Quloq orqasidagi apparatlarda protezlash jarayonida biz nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Odatda ko'p mutaxassislar yoki bo'lmasam ko'p eshitish moslamasidan foydalanuvchilar 4 ta o'lchamga mansub bo'lgan quloqchinlardan foydalanishadi. Bundan asosan foydalanish bu dunyo bo'yicha standartlarga javob bermaydi. Bu asosan protezlash jarayonidagi katta xatolik deyiladi. Universal vkladish qo'yilganda bu to'g'ri kelmasligi mumkin. Kimnikidir 8,5 bo'ladi, kimnikidir 9 bo'ladi. Ya'ni o'rtada tashqariga sizib chiqish holati yuzaga keladi. Biz ularga nima tavsiya qilamiz? Ularda qulog'idan individualniy qolip olib, eshitishini individual nastroyka qilishga imkoniyat yaratib berish kerak. Ya'ni odamda mijozlarni, bemorlarni qulog'idan qolip olganimizdan keyin formaga asosan 3D skanerda quloqdan chiqqan qolipni yasab beriladi. Shunda ovoz tashqariga chiqib ketib qolmaydi. Butun kelayotgan apparatdagi ovozlarning hammasi quloq ichida saqlanib qoladi. Eshitish moslamasining foydalanuvchilariga va ushbu universal vkladishlardan foydalanadigan bemorlarga tavsiya qilaman o'zlariga individual vkladish yasab turishini.